Assalomu alaykum, bizni YouTube orqali kuzatib boruvchi obunachilarimiz. Bugun sizlarga Yevropadan keltirilgan qulpunoy navlarini to'r xili qizim qochib turing. Shularni ko'chatlarini ko'rsatamiz. Ko'chatlari sotuvga mana xudo xolasa tayyor holatda. Hozir biz Quvasoyga kelganmiz. Ko'chatlar bilan tanishib o'tyapmiz. Mana buni afzalliklari, hali ko'chat olasizlarda tagida turpog'i bo'lmaydi, boshqa bo'lmaydi. Bu to'rfga mana tayyor oq ildiz. Bu ko'karishi protsenti xudo xolasa avvalo xudo 1:1 ko'karadi bu. Bu 100% ko'karadigan ko'chatlarni ko'paytirib qo'yganmiz. Mana bu tomonlarini ham ko'rsatib qo'ysiz. To'r xil navlari bor bizda. Bemalol bizdan sotib olishlaringiz mumkin. Mana darzi hozirdan beva berishni boshladi. Tomonga o'tib ko'rsatsangiz. Mana. Endi bu kichkinagina hosillari zato hosil berishni boshlayapti ko'chatlari. Kimga mana shunaqa sifatli sifatli ko'chatlar kerak bo'lsa, ishonchli sifatli sortlar, sortlarni o'zi tanishtiradi, tog'im. Shu bilan aytaverasiz mana. Sortlari assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xolaj yaxshi. Rahmat, rahmat. Bizda sortlarimiz, to'rxil sortlarimiz bor. Hozir sotuvdagi esa 3 xili. Clery, Clery, Cabrilla, Cabrilla, Albion, Albion, Clery yana bitta. Murana bor, Murana zakasimiz bor. Murana sotilgan. Shuncha 3 xilimizga zakimiz bor. Mana ko'chatlari kimga kerak bo'lsa, qo'shni davlatlarga ham, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston, O'zbekiston bo'yicha ham yetkazib beramiz. Ishonmaganlar kelib, manzil Quvasoy shahri, Bog'bon MFYda joylashgan. Biz ham o'zimiz ham qiziqib, shuni ko'chatlardan olish maqsadida keldik. Bilasizlar, biz ham shu dehqonchilik sohasida ish olib boramiz. Bemalol nomerlarni ham qo'yib ketaman. Kimga qiziq bo'lsa, men o'zimga ilingan narsani hammaga ilinaman. Menga qiziqtirgani mana. Mana buni ko'ring. Tayyor holatda shunday olasizmi? Mana loyi bilan shunday ekasiz, uji qulpunoy tayyor, xudo xolasa. Mana ko'chatlar. Bu yerda ko'chatni har bir kasetada 72 dona, 100 dona, 50 donadan qilib tayyor qilingan, mana ko'rib turibsizlar. 50 ming, 60 ming, 100 ming atrofida ham ko'chatlarni zakazga qarab qabul qilaveramiz. Bemalol nomerlarni yozib ketaman, telefon qilaverasizlar. Shunday olasiz ekas, xudo xolasa, tayyor. Mana mash ko'chatlar uzog'i 15 kunda ekishga tayyor bo'ladi. Tiplissalarga bemalol issiqxonalarga ekaverasizlar. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.